Assalomu alaykum, hurmatli mijozlarimiz. Ham qaranglar, modelni qaranglar. Mana bu mentol цвет da teladi, avvalgi joylariga nechi, mana qaranglar. Voy, nimasan san degani-yu, mana buni qaranglar. Ay, buni kelib olmasanglar bo'lmaydi, mana qaranglar. Judayam chiroyli. Buni бордовый si ham bor. Bunaqa rangi ham keldi. Mana бордовый ga nechi, mana buni qaranglar. Mana bular питон, натуральный. O'zgacha bor u model. Mana bular hammasi yechiladi, mana do'stlar. Xo'p, mana bu modelni qaranglar. Jigarrangni. Oqi, qorasi, серый si. Ham серый ga o'xshaganini qarasanglar, ham серый deydimi, nima deydi, qaymoq rang deydi, mana bu qaranglar. Идеальный mana. Bo'yi 80 santimetr. Xullas, mana buni qaranglar. Ham kurtkani. Ham ko'rasizlar, пух натуральный. Ko'rasizlar. Hamma knopkalarni qarasanglar. Xullas, mana buni uzunidan ham mana bitta ko'ringlar, mana buni uzuni. Mana uzun so'raganligi. Чёткий variant. Bemalol kelaverasiz. Keyin mana bunisi lekin mana ajabosi, mana qaranglar. Ko'rasizlarmi? Чёткий model. Xudo xohlasa, bemalol kelaverasizlar, Norkuzda bor. Bu qanaqa u material, bilmayman lekin. Lekin anu alka alpaka malpakalar emas lekin. Идеальный narsa xullas. Kelaverasizlar. Xullas, hammasidan bor. Mana ko'ryapsizlarmi? To'rt xil rang. Tanlov hammasini yoqasi yechiladi. Bemalol Nurkuzga kelaverasizlar. Bor, xudo xohlasa.